Assalomu alaykum, xayrli kun, juma ham muborak bo'lsin. Ko'rib turganlaringizdek, baliqning живой lari turibdi, zo'rlaridan. Kattalari, kichkinasi bo'lmaydi bu yerda, kichkinasi. Faqat kattasi sizlar uchun bo'ladi. Bu yerda baliqni qo'rib, tayyorlatib berib beradilar. Kelib olib ketaverasizlar. Xohlasangizda доставка xizmatlari ham bor. Доставка xizmatlari yana. Bunday narsa yana bir yangiligini zo'ratibdilar. Tandir tovuqni. Shu yerda telefon nomerlari ham bor, ko'rib turganlaringizdek. Adresini, lokatsiyani tushuntirib o'taman qisqacha. Bu yoqdan Urganch yo'li, ko'rib turganlaringizdek, Urganchga qarab ketibdi mashinalar. Bu yoqdan esa Yangiariq yo'lida og'amizni shu yerda yana Maqsudbek akamizni ishlarini omad tilaymiz. Xudo xohlasa bundan ham ko'payishda bo'laversin, og'a. Yangiliklar sizdan, video kontentlar bizdan bo'ladi, Xudo xohlasa. Sen nomingdan kelsalar, Xudo xohlasa arzatib beramiz buni. Подписчик laringga. Hozir inshaalloh ko'rgan baliqchi bola bor, savol javob aytib shuni. Ketdik, kuzatishda davom etinglar. Sizlar uchun bu video kontentlarimiz foydali bo'ladi albatta. Sizlarga bo'lgan foydali videolarni bizdan chiqadi. Og'a, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Horman og'a, ish yaxshimi? Baliq ko'rishmami? Ha, ko'rib turganlaringizning qozonlar bir emas, ikki bo'lib turibdi. Baliq ko'payib ketsa, Xudo xohlasa albatta bir emas, ikki qozonda pishirib beradi og'amiz. Baliqlar ichi kelib turibmi, заказ lar ko'pmi? Заказ, xudo shukur, to'ylari, jumalari arzon ko'pmiz, 45 mingdan pishirib beradigan bo'libdi. Nov baliq. Moy boshlab. Moy boshlar 45 mingdan juma kunlari. Boshqa kunlaridan? Boshqa kunlar ham shu 45 bo'laveradi shu borish. Ha, endi xalq uchun 45 mingdan har juma kuni 45 mingdan bo'ladi. Qolgan kunlar ham, Xudo xohlasa, mana eshitganlaringizdan kelaverasizlar. Bosh Og'amiz ham bosh повар. Повар tovuq bo'yicha. Tovuq, og'amiz tovuqni pishiradi ekan. Savol javob bering. Eng sifatli. Og'a, sizda tovuqlar ko'p turibdi. Tovuqlar ajoyib. Chekaloq tovuqlar. Juma kunlari aksiyangiz bormi? Juma kunlari uchun 55 mingga aksiya qo'yamiz. Boshqa kunlarining? Boshqa kunlar 65 ming. 65 dan har juma kuni 55 mingdan xalq uchun. Yana eshitdingizlar, kelaverasizlar, lokatsiyani tushuntirib o'tdim. Baliqlar desangizlar baliqlar, bu yoqda tandira tovuqlari. Kuzatishda davom etinglar. Sizlar uchun yana ham zo'r kontentlarni chiqaramiz albatta. Barchaga kattaga rahmat. Layklarni bosib qo'yinglar. Juryan tirik baliqlari.